Avval xabar berganimizdek, Yaponiya tashqi ishlar vaziri Yosimasu Hayashi boshchiligidagi delegatsiya rasmiy tashrif bilan yurtimizda mehmon bo'ldi. Tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan uchrashuv hamda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida o'tkazilgan muloqot tafsiloti navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Yaponiya tashqi ishlar vaziri Yoshimasa Hayashi boshchiligidagi delegatsiya O'zbekiston Respublikasi tashqi ishlar vazirligida bo'ldi. O'zbekiston tomoni umumiy mentalitet, an'ana va qadriyatlar asosida alohida ishonch va o'zaro hamjihatlik kasb etgan Yaponiyani yaqin do'st va vaqt sinovidan o'tgan strategik hamkor sifatida bilishini e'tirof etdi. Ilgari erishilgan kelishuvlar ijrosi va turli darajadagi bo'lajak muloqotlar jadvali muhokama qilindi. Tomonlarning siyosiy, diplomatik, savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi strategik sherikligini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarishga tayyorligi bildirildi. Mezbonlar turizm, ta'lim va qator yo'nalishlardagi hamkorlikni yanada yuksaltirishga oid konkret takliflarni ilgari surdilar. Mehnat migrantlari masalasi ham ishtirokchilar diqqat markazida bo'ldi. Bugungi uchrashuv davomida biz o'zbekistonlik fuqarolarimizni shu Yaponiya davlatida mehnat muhojirligiga borib ishlashlari bo'yicha sharoitlarni kelishib oldik. Bugungi kunda bizning fuqarolarimizni yapon tilini kerakli lozim darajada bilgan, imtihondan o'tgan va deylik biror bir kasbiy malakaga ega bo'lgan fuqarolarimizni shu malaka imtihondan o'tgan holatda Yaponiyaga tizimli ravishda mehnat muhojirligiga borishlari mumkin. Va biz bugungi kunda vazirlik qoshidagi huquq kasb markazlarimizda aynan Yaponiyada ishlash uchun yo'nalishdagi kasblar bo'yicha o'qishlar tashkil qilganmiz. O'zbekiston davlat muassasalari uchun ta'lim va malakali kadrlar tayyorlash sohasida hamkorlikni rivojlantirish hamda yangi dasturlarni amalga oshirish bo'yicha navbatdagi tadbirlar belgilandi. Yaponiya universitetlari ro'yxatini kengaytirish, shuningdek, o'zbekistonlik talabalar uchun ushbu dasturda ishtirok etish kvotalarini oshirish rejalari borligi ma'lum qilindi. Shuningdek, qo'shma loyiha va tashabbuslarni ilgari surish bo'yicha navbatdagi tadbirlar belgilab olindi. Yaponiya delegatsiyasining navbatdagi manzili Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti. U yerda mehmonlarni universitet rektori, kafedra a'zolari va talabalar Yaponiya urf-odatlariga xos tarzda kutib oldi. Aytish joizki, istiqlol yillardan boshlab Yaponiya mamlakatimizning yaqin hamkori bo'lib kelgan. 2019-yilda esa O'zbekiston prezidentining kun chiqar davlatga tashrifi ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalarni strategik darajaga olib chiqdi. Hamkorlik ayniqsa infratuzilma, ijtimoiy-iqtisodiy soha va inson kapitalini rivojlantirish bilan bog'liq. Ayni shu jihatlar tadbir davomida tilga olindi. Qolaversa, tashqi siyosiy munosabatlar so'nggi yillarda ancha rivojlangan. Shu munosabat bilan joriy yil O'zbekiston-Yaponiya parlamentlararo forumi Toshkentda bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda. Tadbirning rasmiy qismida Yaponiya tashqi ishlar vaziri Yosimasu Hayasiga Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining faxriy doktori unvoni topshirildi. Yaponiyalik diplomat o'z nutqida bunday e'tirofdan mamnunligini bildirar ekan, Yaponiyaning O'zbekistondagi elchisini mamlakat parlamenti va universitetning Yaponiya tahliliy markazi bilan hamkorlikni yanada chuqurlashtirishga chorlab qoldi. Universitetda o'zbek-yapon madaniy aloqalari qanchalik rivojlanganligini guvohi bo'ldim. Talabalar yapon tilida juda ravon so'zlashar ekan. O'zbekiston shubhasiz ulkan salohiyatga ega davlat. Yosh avlod esa o'zaro hamkorligimizni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishda juda muhim rol o'ynaydi. Yaponiya tashqi ishlar vaziri faxriy mehmonlar kitobiga dastxat qoldirdi. Universitet professorlari va talabalar bilan samimiy suhbat qurdi. Delegatsiya a'zolari shundan so'ng yangi O'zbekiston bog'iga tashrif buyurdi. U yerda yaponiyalik diplomat Mustaqillik monumenti poyiga gulchambar qo'ydi. 2 kun mobaynida bo'lib o'tgan uchrashuvlar O'zbekiston va Yaponiya o'rtasidagi strategik munosabatlarni yanada chuqurlashtirish, qolaversa hamkorlikda hali to'liq o'rganilmagan salohiyatni rivojlantirishga turtki berish bilan ahamiyatli bo'ldi.